Assalomu alaykum hammaga. Biza Yangi bozor tumani, Bag'alandamiz, Baxtiyor og'ani uyida. Uyimiz adresini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, 31 maktabni orqa tarafida, ham yonidan bog'cha bor. Bu yerga ketgan hamma material o'zlarimizdan bo'ldik. 10 точка bo'ldi, 8 yera batareya qo'yib berganmiz. Hozirgi kunda zamonaviy duralyumin batareyalarimizdan. Котёл imiz самотек sistema ishlab turibdi. Har doimgidek nasoslari, ventilyatorlari, datchiklarni, краник larni ham qo'yib, отопление mizni yoqib, qizdirib topshirib berdik. 85 gradus bo'lib turibdi. Mo'rlarimiz bu 2,7 lik стенка da bo'ldi. 5 metr ishlatib berganmiz. Yerdan balandligi 6,5 metr bo'ldi. 32 lik, 25 lik, 20 liklarimiz hammasi 2,6 стенка da bo'ldi. Котёл larimiz, xudo xohlasa, ko'rinishini hammalari 3 lik лист dan tayyorlangan, ichlari российский truba qo'yilgan. Esa ko'rib, kuzatib boraverasizlar, chandatilgan ishlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Videomiz oxirigacha o'tirib ko'rib borsangizlar, xudo xohlasa, usta haqisi, materiallar necha so'm pul chiqqanini hammasini aytib o'tamiz. Bu yer bonimiz ekan, bonimizga o'nlatib birini qo'yib berganmiz. Orqasini suvni зазор laridan qo'yib ishlab berdik. Batareyamizni ko'rinishi Aqua Classic bilan bir xil. Sho'rimizdan banining ichidan котёл lar chiqarib berganmiz, подача обратка larni. Birgina sho'rimizni полный sozlarni kesib o'tirib berdik. Banimiz birinchi batareyamiz. Кухня mizga 10 ushlatib, российский латунный краник larni qo'yib, резьба larni yonib bir yerga qo'yib berdik. Bu yerimiz girib kelaverishimiz koridor hisoblanib, bir o'tiradigan yer ekan. Bu yerimizda 10 ushlatib bir yerga qo'yib berganmiz. Отопление самотек sistema ishlab turibdi. Shu yerdan растительный baqa ishlatib berganmiz. 24 metr 32 lik 180, 110 штук duralyumin batareyalarimizdan ishlatib berdik. 27 metr 20 lik, 25 liklarimiz 45 metr ishlatib berganmiz. Usta haqisini точка sini 450 ming so'mdan ishladik. 10 точка bo'ldi, 4,5 million so'm pul bo'ldi. Dalanimiz, dalanimizga kirib kelaverishimizda 15 latib o'rtaroqqa birini, yana bu yoq tarafimizda birini qo'yganmiz. Спальный larimizda hammasini 15 li, 14 latib qo'yib berdik. Котёл dan uzoq yaqinga qarab ham xonalarimizni katta kichikligiga qarab ishlab berganmiz. Отопление miz, xudo xohlasa, 100% самотек sistema ishlab turibdi. Bu yer oxirgi спальный miz uncha katta bo'lmagan ekan. Bu yerlarimizdan ham shu 15 latib qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Suvoqlarni ertaga remontda зазор larini ham orqalarini bir xil qo'yib joylatib chiqardik. Ertangi kun qishda remont etsak bo'lsa, qolgan yerlarimiz ishlab turaveradi. Bu batareyamiz o'zini краник dan yozdirib olib, remont etib, yana ham qistirib, suvni solib yoqaveradilar. Birinchi batareyamiz, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi кухня miz 5, bani 6, bu yerimizda спальный miz 7, orqa спальный mizda 8 batareyamiz. Отопление miz dim ixcham ham аккуратный bo'lib chiqdi. Trubalarimiz bir liniyadan borib, bir liniyadan qaytib keldi. Va oxirgi 8 batareyamiz, спальный miz, bu yerimizdan 15 latib birini qo'yib berganmiz. Bu yerga ketgan materialni o'zlarimiz bilan kelib, 1 yil garantiyasi bilan ishladik. Общий 25 million 977 ming so'm pul chiqdi. Kelgan vaqtimizda 200 dollar avans olganmiz. Ishni boshlab turib, yana 1000 dollar avans olib, bugun qolganidan списка etib, ko'rsatib topshirdik, xudo xohlasa. 1 yil garantiyasi, shuning ichida servis xizmati, misol uchun bir dona qovurg'asidan suv oqami yo краник ishlab qolmi, misol uchun котёл da defekt bo'ladimi yo bir narsa bo'ladimi, shu 1 yilning ichida kelib бесплатно ta'mirlab tuzatib beramiz. Bo'lmasagini almashtirib, o'rnidan tozalanib qo'yib beramiz. Asa ko'rib, kuzatib boraverasizlar, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Xorazm viloyati ham Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'lib, materiallarni o'zlarimiz bilan olib borib, 1 yil garantiyasi bilan ishlab beramiz. Asa sog'lik va salomat bo'lganlarga rahmat. Ko'mir отопление o'tiraman deb yurgan donish bilishlarda videoni tashlab qo'yinglar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi ishimiz, xudo xohlasa, Qo'shko'pir tumanida bo'ladi. Sog'lik va salomat bo'linglar, rahmat.